Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 2002-yilda Valeriy Parijer ismli Rossiya va Isroil fuqarosi Toshkent Lok bo'yoq zavodi bosh direktori o'rinbosari lavozimida ishlash paytida talon-taroj bilan shug'ullanganlikda ayblanib, qamaladi. Qamoq muddati tugaganidan keyin ozodlikka chiqarilmasdan muddati uzaytirilib, asosan siyosiy va diniy ayblar bilan javobgarlikka tortilgan mahkumlar saqlanadigan jasliq koloniyasiga yuboriladi. Bu shaxs 15 yil O'zbekiston qamoqxonalarida o'tirdi. Parijer faqatgina Mirziyoyev davridagina ozodlikka chiqarildi. Asosan iqtisodiy jinoyatlarda ayblanib javobgarlikka tortilgan bu xorijlik tadbirkorning O'zbekistonda qamalishi keyinchalik ko'plab shov-shuvlarga sabab bo'ladi. Qamoqxonadaligida qo'lga kiritgan maxfiy ma'lumotlari esa uning maxsus xizmatlar nazariga tushishiga va muddati uzaytirilib, jasliq koloniyasiga yuborilishiga sabab bo'ladi. Bugungi videoda ushbu voqea tafsilotlariga qisman to'xtalamiz. 2002-yili Toshkent sudi tomonidan ozodlikdan mahrum qilingan Valeriy Parijerning jasliq qamoqxonasidan 2017-yilda ozod qilingani oradan 1 yil o'tib ma'lum bo'ldi. Parijerning singlisi Nelli Parijerning ozodlik muxbiriga aytishicha, 2017-yil mart oyida ozod bo'lgan mahkumning Isroilga yetib olgunicha bu xabarni matbuotdan sir saqlashni ma'qul ko'rishgan. O'zbekistonning yangi rahbari Mirziyoyevning qamoqda yotgan tadbirkorlarni ozod qilish tashabbusidan keyin Valeriy ham ozod qilindi. U ozod bo'lganidan keyin chet el fuqarosi sifatida O'zbekistonda ruxsatsiz yurdi, deb mamlakatdan chiqarib yuborildi. Valeriy hozir Isroilda davolanmoqda. Qamoqdagi ko'rguliklarni unutishga harakat qilsa ham, jasliqda orttirgan kasalliklar asoratidan qutulishi qiyin bo'lmoqda. Jasliqda orttirib kelgan bel og'rig'ini jarrohlik amaliyoti bilan davolashmoqchi, deya ma'lumot bergandi mahkumning singlisi 2018-yil fevral oyida. Valeriyning ozod bo'lishi biz kutmagan bir paytda yuz berdi, deydi Nelli Parijer. O'tgan yil fevralda kimdir bizga qo'ng'iroq qilib, Parijer bilan birga qamoqda o'tirgani, 2 hafta oldin ozod bo'lganini aytdi. Keyin u kishi bizga Valeriy ham ozodlikka chiqadi, kelib olib ketinglar dedi. 3 mart kuni jasliq qamoqxonasi oldiga bordik. Ichkaridan Milliy xavfsizlik xizmati zobiti chiqib, kutib turinglar, peshindan keyin chiqadi, dedi. Ichkaridan ozib to'zib ketgan Valeriy chiqib keldi. Keyin u bilan birga Toshkentga, Toshkentdan esa Isroilga qaytdik. Biz matbuotga xabar bermay turdik. Uni qamatgan akaxonlar hali ot ustida edi. Milliy xavfsizlik xizmati raisi ishdan ketganidan keyin Valeriyning ozod bo'lganini matbuotga aytishga qaror qildik, dedi suhbatdosh. Nellining aytishicha, akasi qamoq muddati tugashi bilan yana muddati uzaytirilishi kerak bo'lgan. Yangi rahbariyat irodasi bo'yicha akamga muddat qo'shib berilmadi, dedi Nelli. Asli ukrainalik, Rossiya va Isroil qo'sh fuqarosi Valeriy Parijer 2000-yilda shartnoma asosida Toshkentdagi Lok bo'yoq zavodiga tijoriy direktor lavozimida ishlagani kelgan. 2002-yilda u davlat mulkini talon-taroj qilganlik va qalloblik ayblari bilan O'zbekiston rasmiylari tomonidan qamoqqa olingan. Parijer Bekoboddagi koloniyada qamoq jazosini o'tayotgan paytda ozodlikka qo'ng'iroq qilib, Toshkentdagi Lok bo'yoq zavodiga uni korxonaning o'sha paytdagi xo'jayini, kriminal avtoritetlardan biri ekanligi aytiladigan G'ofur Rahimov taklif qilganini aytgan edi. Parijerning gapiga ko'ra, 2 yil ishlaganidan keyin G'ofur Rahimovga tegishli shirkatlardan biri bilan kelisha olmay, ishdan ketmoqchi bo'lganida uni qamoqqa olishgan va natijada u 15 yil qamoqda qolib ketdi. Parijer dastlab 2002-yili 14 yillik qamoqqa hukm qilingan. Keyinchalik 3 marta amnistiyaga tushib, qamoq muddati qisqartirilgan. Biroq singlisi Nellining aytishicha, ozodlikka chiqishi arafasida Parijerning muddatiga muddat qo'shib berishgan. Chiqishi arafasida unga yana 5 yillik qamoq qo'shib berildi va Parijer jasliq qamoqxonasiga jo'natildi, deydi suhbatdosh.
Valeriy Parijerning singlisi Nellining aytishicha, akasi qamoqda muntazam qiynalgani bois o'nlab xastaliklar orttirgan. Nelliga ko'ra, shu kunlarda qiynoq asoratlarini davolash qiyin kechmoqda. Parijer qamoqda paytida ozodlikka suhbat bergan Irina Parijer erining jasli qamoqda qanday qiynalganini aytib bergan edi. Uni juda xo'rlashmoqda. Tirnoqlari ostiga igna tiqib qiynoqqa solishmoqda. Uning vazni 40 kilogramga tushib ketibdi. 40 daraja issiqda ko'chada temir qutiga solib qo'yishar ekan. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan azobga solishmoqda uni. Degan edi 2012-yilda Irina Parijer. Parijerning o'zi esa qamoqdagi qiynoqlar haqida zonadan turib, o'sha paytdagi O'zbekiston prezidenti Islom Karimovga ochiq xat bilan murojaat qilgan edi. Lagerlarda mahbuslar qo'llarini najas to'ldirilgan bochkalarga solishga majburlanadi va shu tarzda xo'rlanadi. Undan keyin to'qmoqlar bilan kaltaklanib, madhiyani aytishga majburlanadi. Degan edi o'z maktubida Valeriy. 2012-yilda Valeriy Parijerning Isroildagi qarindoshlari Ramat Gan shahridagi O'zbekiston elchixonasi oldida namoyish o'tkazgan edi. Ular Parijerga 5 yil qamoq muddati qo'shib berilgani va uning jasliq koloniyasiga o'tkazilganiga norozilik bildirishgan edi. O'shandan keyin Isroil fuqarosi Valeriy Parijer masalasi bilan Isroil elchixonasi shug'ullana boshladi. 2006-2007-yillarda Parijerning ishi O'zbekiston bilan Rossiya rasmiylari o'rtasidagi muzokaralarda ham ko'tarilgan edi. Xususan, ba'zi xabarlarga ko'ra, o'sha paytda Rossiya bosh vaziri o'rinbosari bo'lgan Sergey Ivanov Toshkentga qilgan safari paytida prezident Islom Karimov bilan suhbat paytida Rossiya fuqarosi ishini hal qilib berishni iltimos qilgan. Parijerning o'zi qamalish tafsilotlarini shunday hikoya qiladi. Taniqli o'zbek tadbirkoriga tegishli Dubaydagi firmalardan biri bilan kelishmovchilik chiqdi. Bu tadbirkorni hamma taniydi. Uning ismi G'ofur Rahimov. Mendan zavodning narxiga teng pulni talab qilishdi. Aziz Trading nomli bu firma O'zbekistonning o'sha paytdagi ichki ishlar vaziri Zokir Almatov nomiga xat yozib, qalbaki hujjatlar yuborgan. Shundan keyin meni hech qanday sanksiyasiz hibsga olishdi. Sanksiya meni hibsga olinganimdan keyin berilgan. Ko'p o'tmay zavod faoliyatiga oid ko'plab qog'ozlar, jumladan auditorlik tekshiruviga oid ko'plab hujjatlar yo'q qilindi. Meni 3 marta sud qilishdi. Mahkamaga raislik qilgan sudyalarning ikkitasi, Shorahmidov bilan Zokir Isayevlar hozirda poraxo'rlikda ayblanib, qochib yuribdi. Der ekan Parijer, G'ofur Rahimovni 20 yildan beri taniyman, lekin uning kriminal dunyoga aloqadorligiga oid gaplardan bexabarman, deb davom etadi. U oddiy biznesmen bo'lgan. G'ofur kriminal avtoritet degan gaplar bekor gap. U hech qanaqa kriminal avtoritet emas. Men uni 20 yildan beri bilaman. Shaxsan men bilan Rahimov o'rtasida hech qanday muammo bo'lmagan. Faqat unga tegishli firma, o'sha Dubaydagi firma bilan kelisha olmaganmiz. Men shaxsan Rahimov bilan janjallashmaganman, degan edi Jasliq koloniyasining sobiq mahkumi. Asosan iqtisodiy jinoyatlarda ayblanib qamalgan xorijlik tadbirkorning qamoq muddatining uzaytirilishiga va Jasliq qamoqxonasiga tushib qolishiga asosiy sabab sifatida uning qamoqxonada jim o'tirmaganligini keltirishadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Parijer qamoqxonada o'tirgan vaqtida O'zbekiston davlatiga, xususan Andijon voqealariga oid bo'lgan maxfiy ma'lumotlarni qo'lga kiritadi. Bu haqda keyingi videoda batafsil to'xtalamiz.